Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga limonning sizga ma'lum bo'lmagan bir nechta foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Mevalar ichida limonning o'z o'rni bor. U o'zida flavonoid moddasini saqlaydi. Flavonoid viruslar, allergen va kanserogenlarga qarshi kurashuvchi yagona biologik modifikator hisoblanadi. Ko'pchilik limonning C vitaminiga boyligini biladi. Vengriyalik olim Albert Sendderdin limon postida R vitaminini ajratib oldi. Keyinchalik R vitamini bioflavonoidlarning majmuasi, o'sish jarayonining moddasi, ya'ni kapilyar tomirlarning egiluvchanligini saqlaydigan va mustahkamlaydigan ekanini bildi. Bu o'z navbatida C vitaminining to'liq singishiga yordam beradi. Qon bosimi kasalliklarida arterial qon tomirlarini kengaytirib, bosimni me'yorda ushlab turadi. Ovqat hazm qilish jarayonida ham faollik ko'rsatadi. Limon o'zida 48.3% kaliy, miya va nerv to'qimalarini oziqlantirish uchun, 29.9% kalsiy, suyak va tishlarni oziqlantirish uchun, 4.4% magniy qonda oqsillarni shakllantirishda asosiy rol o'ynaydigan vitaminlari bor. Limonning ta'mi va xushbo'yligi ruhiy zo'riqishda samarali yordam beradi. Aromaterapiyada bo'g'im va terining dam olishiga va qon aylanishining yaxshilanishiga limondan keng foydalaniladi. Limon bilan yuz terisi artilsa, yuz yanada yaxshilanadi. Limon sharbati organizmdagi limfatik tizimni tozalaydi va teri to'qimalarini mustahkamlab, qon aylanishini yaxshilaydi. Homiladorlik vaqtida limon iste'mol qilish bolaning suyak to'qimalarini mustahkamlashga hissa qo'shadi. Limonning ovqat hazmida ham foydasi bor. U oqsil, kalsiy va boshqa bir qator vitaminlarning so'rilishiga yordam beruvchi fermentlarni ishlab chiqaradi. Shuningdek, limon qondagi xolesterin miqdorini kamaytirib, soch to'kilishini oldini oladi. Jigar va o't qopini yaxshi ishlashiga yordam beradi. Virusli va yuqumli kasalliklarga qarshi kurashda to'laqonli leykotsitlarni shakllantirishga ko'maklashadi. Limonni davolashda qanday qo'llaymiz? Shamollash va tomoq og'rig'ida bir choy qoshiq asalga bitta limon sharbati qo'shiladi. So'ngra bir stakan suvga aralashtirib, har 2 soatda ichib turiladi. Shuningdek, yarimta limonga bir bo'lak sarimsoq piyoz qo'shib, asal bilan iste'mol qilinsa ham bo'ladi. Olcha sharbati, limon sharbati va suvni har soatda ichib turish sistit kasalligida samarali yordam beradi. Isitmani tushirishda limon sharbatiga qaynoq suvni aralashtirib ichish tavsiya etiladi. Bolalar shamollashida isitmani tushirishda 2 dona limon bo'lagini olib, badanga yaxshilab surtish samarali yordam beradi. Limon postining tish emalini oqartirishda hissasi bisyordir. Yuqoridagilar limonning foydalaridan bir nechtasi xolos. Sog'lik va salomatlik yaratganning omonati hisoblanadi. Uni doimo asrab-avaylash insoniy burchimizdir. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.